Ko'pchilik ota-onalar farzandlari kitob o'qishni xohlashadi, to'g'rimi? Aynan hozir shuni ko'rib chiqamiz. Xodimingiz zo'r ishlashi uchun yoki kompaniyangiz rivojlanishi uchun albatta xodimlaringiz zo'r ishlashi kerak. Farzandingiz kelajakda ilmli inson bo'lishi uchun siz nima qilishingiz kerak? Bunga ikkita savol beraman bu uchun sizga. Nima uchun kitob o'qish kerak farzandingiz? Nima uchun kitob o'qish kerak? Kim ayta oladi? Olim bo'lish uchun. Unga olim bo'lish kerak emas. Nima uchun? O'zini ustida ishlash. Unga o'zini ustida ishlash va umuman kerak emas. Nima uchun kerak, Muzaffar? Siz siz xohlaganingiz uchun u kitob o'qish kerak. Bu xato. Hech qachon o'qimaydi. Siz uni eng zo'r o'quv markazlariga qo'yishingiz mumkin. Eng zo'r ustozlarga qo'yishingiz mumkin, eng zo'r o'qituvchilarga qo'yishingiz mumkin, ammo u birlamchi emas, bu ikkilamchi. Bu muhim emas. Muhimi eng birinchi turayotgan narsa sizda farzandingizda ishtiyoq bo'lishi. U qachon ishtiyoq bo'ladi? Unga nima kerak? Unga nima kerak? Bolaga. Tasavvur qiling, 7 yoshli bolangiz kitob o'qishi uchun, har doim sizga natijalarini ko'rsatish uchun, sportda eng zo'ri bo'lishi uchun, ko'rayapsizmi? O'sha siz qo'ygan kursda eng zo'r bo'lishi uchun nima uchun u eng zo'ri bo'lishi kerak? Nima uchun u harakat qilishi kerak? Kelajakda qanaqadir zo'r natijaga erishish uchunmi? Yo'q, bolaga bu kerak emas. Bolaga zo'r natijaga erishish umuman kerak emas. Bola kelajakda zo'r ishda ishlash unga hozir kerak emas. U bu haqda 20 yoshdan o'tgandan keyin o'ylashi mumkin. Unda nima qilish kerak? U nimani xohlaydi hozir? E'tiborda bo'lishni xohlaydi. Bola diqqat markazida, e'tiborda bo'lishni xohlaydi. Bola tan olinishni xohlaydi. Ko'rayapsizmi? Bola oilada o'rni bor bo'lishini xohlaydi. Muhim ekanligini his qilishni xohlaydi bola. Agar ana shu hislarni bola ola olmayaptimi? Bolada murakkab psixologik muammolar kelib chiqadi. Kimnidir farzandi bor, o'g'irlik qiladi. Ota-ona borki, o'ziga shunchalar to'qqich qo'yib ayta olmaysiz ularni. Lekin bolasi o'g'irlik qiladi. Bola sho'x, quloqsiz. Ota-ona bilmaydi qanday yondashdi. Yoki bola aksi umuman passiv, qo'rqoq, passiv. Hech narsaga ishi yo'q, hech narsaga qo'shilmaydi, hech narsaga qiziqmaydi. Nima uchun? Ota-ona butunlay aksi. Ota-ona aktiv. Bola esa passiv. Yoki aksi bo'lishi mumkin. Sho'x bo'lishi mumkin bola. Ota-onaning jahli chiqadi. Bularga keyinchalik yaqinda bir katta loyihamiz bor. To'liqroq ma'lumot berib o'tamiz. Hozir birinchi sizga bergan savolim, bola nima uchun kitob o'qish kerak? Demak, bolaga kerak emas, bolaga kerak bo'layotgan narsa tan olinishi, diqqat markazida bo'lishi, o'zini his qilishi kerak ekanligi. To'g'rimi? Bunga bir misol keltiraman. Tasavvur qiling. Farzandingiz kitobini, daftarini ko'tarib keladi. Dada, bugun maktabdan 5 baho oldim dedi. Ota nima qiladi? Qo'y yig'ishtir, ana onangga olib bor, men charchadim dedi. To'g'rimi? Bola onasiga olib boradi. Aya, qarang, men 5 baho oldim dedi. Ona, qo'y yig'ishtir. Mana hozir ishim juda ham ko'p dedi. Birgina ana shu qilingan munosabat oradan 6 yil, 7 yil yoki 10 yil o'tib turib, bolani o'qishga bo'lgan munosabatini nafratga aylantiradi. Dastlabki qiziqishini nafratga aylantiradi. Shuning uchun bolalar 1 sinfdan boshlab to 4 sinfgacha yaxshi baholarda o'qishadi. Nima uchun? Boshlang'ich sinf o'qituvchilari har doim bolalarni diqqat markazida ushlab turadi. Rag'batlantiradi, ruhlantiradi, ularni psixologik holatini, ruhiy holatini inobatga oladi. Hozir buni kayfiyati yaxshi emas, jasurni dedi. Va hozir bunga qattiq gapirish kerak emas. Jasurjon, keyingi safar uyga vazifalaringni bajarib kel, xo'pmi bolam dedi. Xo'p dedi. Ammo u 5 sinfga o'tganidan so'ng uni kayfiyatiga, uni ko'ngliga hech kim qaramaydi. Mana xato. Va bola psixologiyasini bilmasliklari uchun, bilmaganliklari uchun bolani o'qishga bo'lgan
qiziqishlar sustlashib boraveradi. Demak, bu birinchi qadam oilada boshlanadi. Ota-onadan boshlanadi. Shuning uchun bolani ma'lum bir narsaga qiziqtirishni xohlaysizmi, o'sha narsaga birinchi o'rinda o'zingiz qiziqing. Bolam, o'qishlaring qanaqa bo'libdi? Vo, bugun 5 ta 5 baho olibsiz. Malades, zo'r. 3 baho olibdi. Hech qisi yo'q. Keyingi safar men ishonaman, siz 5 baho olasiz. Ko'rdingiz-a? Ikkinchi sabab nima? Ikkinchisi. Ya'ni birinchisi, bola nima uchun kitob o'qishi kerak degan savolga biz javob topishimiz kerak. Ikkinchisi, chunki bolada biz o'zimiz o'rnak bo'lishimiz kerak. Ota-ona aytadiki, "Bolam juda ham ko'p televizor ko'ryapti" dedi. To'g'ri? Tanish holatdan aytadiki, "Bolam juda ham ko'p telefon o'ynayapti" dedi. Bu ham tanish holat. Sabab nimada? Chunki ota-ona unga o'rnak bo'ladi. Onani ham qo'lida telefon, otani ham qo'lida telefon. Ota ham telefon, televizor ko'radi. Ona ham televizor ko'radi yoki bobo ham bor, ona ham bor, hammasining qo'lida telefon. Bola esa ulardan o'rnak olib turib shu ota-onadan va bobo-buvidan qolgan merosini davom ettiradi. Ko'rdingiz-a? Lekin ota charchab kelgan, ona charchab kelgan, bitta kitobni olib turib, 15 daqiqa mutolaa qilib turib, ikkalasi fikr almashsa, muhokama qilsa agar, o'z-o'zidan bolalar ham qo'ldan kitob oladi. Ajoyib bir maqol bor-a? Qush uyasida ko'rganini qiladi dedi. To'g'rimi? Ya'ni biz uyda nimani bajargan vaqtimizda, nimani qilgan vaqtimizda bizdan kichiklar ham albatta shu narsani taqlid qiladi. Xohlaysizmi yo'q? Shuning uchun siz o'zingiz o'rnak bo'lib bera olishingiz kerak. Agar siz uyda ko'p vaqtingiz kitob o'qiyapsizmi? Kitob bilan o'tyapti vaqtingiz, siz tez orada tayyor turing, farzandingizni ham qo'lida ham kitob bo'ladi. Ko'rdingiz-a? Siz uyda oila a'zoingiz, yoshi katta insonlarga hurmatsizlik bilan qarayapsizmi? Siz tayyor turing, bu ham kimgadir nisbatan hurmatsizlik bildiradi. Siz kimnidir muhokama qilyapsizmi? Siz tayyor turing, bolangiz ham kimnidir muhokama qiladi. Mana oddiy misol. Shuning uchun biz farzandimizga kitob o'qishimiz, o'qishlarini istasak, ular kelajakda kuchli kasb egasi bo'lishini. Mayli ular o'sha maktabda o'qisin, oliy ta'limda o'qimasligi mumkin, ammo zo'r mutaxassis bo'lishi mumkin. Zo'r usta bo'lishi mumkin. Zo'r o'sha tikuvchi bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Ular uchun o'qish shart emas. Faqat maktabda yaxshi o'qisa bo'ldi. Va bu uchun biz o'zimiz o'rnak bo'lib berib olishimiz kerak bo'ladi.